Так. Birinchisi yechildi, Anaga pauza qilib turing bir minutga. Ikkinchisi taqiladi. Pauza qilib turing. Yo, pauzasiz. Давай. Nurik, Fintiferovskiy usulingni ko'rsatib qo'y. Voy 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 voy. Nurik, qayering bilan taqding? O'rganib olmash kerak-da faqat. Buni qaytalab o'tirmanglar. Va nihoyat eng oxirgisi. Ha, bular taqildi. Bu yechildi. Burs tushdi. Mana servisda. Buni kattaligini qaranglar. Akalar, mana shunaqa balonlarga talab bo'lsa yoki shunaqa balonlar taqish kerak bo'lsa, yo remontini qilish kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Pastda nomer yozib qo'yamiz. G'ildirak ta'mirlash ustaxonasi va Balon by Megavan. Joninglar sog' bo'lsin. 22. Oxirgi.